o'zbek boksga juda ham katta qiladi olasiz. O'zbek boksga, o'zbekni chiqadigan bola yulib olish kerak edi YouTube'ni. Yulib. Rossam. Испытывает. 2016-дагы бокс көпүрө агрессив бокс эле. Кагаз көтөрүп түшүп тепеден Рустам Төлөгенов ошо пайтта 2016-мы, 2017, 2018-жы жылда уже печат коюлган экен хаваскор бокс турушмасы. А мен Париждеги олимпиада бул жүтө эм оддий көзүмө көрүп. Олимпиада түгәдү, менә яңа чыгып, яңа интервью берип атты. Ким өзе бу? Орадан 8 ел вакыт үтүп кетти. Каттан кеп калды бу өзе диде. Көп нәрсәгә көз йомып кетурсез, йомылган кетурасыз, өзең ки вакыт кел. Демәк, ассаламу алейкум, Калампырыз күзәтүчеләре, Калампырда интервьюлар дәвам итәди. Сөхбәттәшебез, мехманыбыз күтүлмәгән инсан дия ta'rif bera olamiz. Rio 2016 olimpiadasi bronza medali sovrindori Rustam To'laganov. Assalomu alaykum aka, xush kelibsiz. Olaykum. Xursandmiz sizni ko'rib turganimizdan. Rahmat. Xo'p, dastlabki savolim Rustam aka, Rustam To'laganov hozirgi davrda nimalar bilan band? U qayerda yashayapti? Nima bilan, nima faoliyat bilan band? Amerikada shu ishlab yuribmiz. Oilam bu yerda. Ko'proq endi oilam oldi bo'laman. Oldingi intervyularimda ham ko'pida gapirganman. Do'stlar davrasida emas, yo'q. Bir ikki insonlar davrasida emas, shu oila davrasida ko'proq bo'laman. Oilamni juda ham yaxshi ko'raman. Va asosiy ishimiz Amerikada davom etyapti hozirgi paytda. Formangizdan ko'rinib turibdiki, boksda emassiz. Yo'q. Yo'q, hozir emas, yo'q. Qaysi sohada agar sir bo'lmasa Amerikada? Shu haydovchi. Katta hajmdagi avtomobillardan haydovchi. Trak deydi-ku adashib. Da. Xo'p, keyingi savolim Rio 2016da bronza medalini olganingizdan keyin sekin-sekin ringlarda kamnamo bo'lib boshladingiz. Shunda Rustam To'laganov yulduzlik kasalini biroz o'tkazib yubordimi yoki yana boshqa narsalar bor? Yo'q, endi yulduz bo'laman men. Men bronza olganman, umuman bronza medal. Bronza ham endi baribir. Yo'q, yulduzligi yo'q. Unaqa narsa bo'lmagan. Prost kamnamo, nima kamnamo. Endi kamnamo emas. Qanaqadir shu orada Rioda olimpiadasidan keyin mashu menimcha bu hech qachon esimdan chiqmasa kerak, 22-chi kunimi, 23-chi kuni olimpiada tugagan bo'lsa, tak, avgust. Qaray esimda. Kelindi shu nomer to'rolar ki to'yim bo'ldi. Shu qanaqadir vaqt ichida Marat Galiyevich o'zimizdan o'sha paytda trenerimiz telefon qildilar. Bolam, nima qilasan? Kelmaysan, 91 kilo bo'sh. Degan paytda bu yerda men ozgina o'zimni anov bir o'zimni muammolarim ichkida bir ikkita odamlarim bilan o'zimni ichimdagi muammolarim bo'lib qoldi. O'sha muammolarim bilan bo'lgan paytim o'zida u muammolarni hal qilguncha bir 3 oy 4 oy vaqt o'tib ketdi. Shu 3 oy 4 oy vaqt ichida o'tganda paytda uzi bog'olanki trenovka qilib turdim. Trenovka qilib yurardim-da. Uylansam ham, uylanishimdan oldin ham, uylangandan keyin ham trenovka qilib turardim. Qardon formani ushlab turardim, chunki bilaman yana qaytib boraman de zalga. Nima bo'ldiki, shu muammolar bilan bo'lib, pashti 8 oymi, 9 oy vaqt o'tib ketib qoldi. 9 oy ichida yana terma jamoaga qaytib kelib, endi professionalga tayyorlana qolaman, baram mening o'rnimga baram 91 kiloda boshqa bolani birinchi nomer, birinchi raqam qilishgan deb turib, professionalga ketaman deb tayyorlanib, sekin tog'ga kelib, Ziborga, ya'ni o'quv yig'iniga kelib turib, ishlarimni olib, to'yist shu mashg'ulotlarimni olib borayotgan paytimda o'zbekiston sparingga chaqirib qolishdi. O'zbekiston kichik bola yo'q, men bilmayman nimaga ular sparingga meni chaqirishdi-da. Ukamiz Sanjar Tursunovga qo'yishdi. Nimaga qo'yishdi? Nimaga unaq qilishyapti? Menga to'g'risi qorong'u. Aytishmagan ham sizga. Yo'q, nimaga unaq qilishyapti? Men bularni musobaqasiga tayyorlanmayman dedim. Men Amerika uchib ketaman dedim, professionalda urushga ketdim. Men musobaqaga kerak emas dedim, menga dedim. Menga nima kerak bor? Havaskor boks qiladigan tariximni yozib bo'ldim dedim.
bo'lyapti. Уже mana уже anaqa ham yo'q edi 3 raundli boksga уже. Bo'ldi, men уже ketadigan odamdim. Hamma dokumentlarim tayyor. Faqat vazn tashlab, sekin formam yana kuchliroq qilib tiklab yurgan paytimda sparringga chaqirib qolishdi. Sparringga menda o'sha paytdan trenovka qilib yuras, baram qanaqadir joyda baram vest tashib olasiz, vazn tashib olasiz, sparringga chaqirib turib так, mana shu joyini anaqa qilishimiz kerak. Muammolarimni hal qilayotgan paytimda qattiq duran men mashg'ulotlar o'tkaza olmay qoldim. Bu narsani tan olishim kerak. Bundan oldingi intervyuimda aytganman bu narsani. Shu joy esimga keldi. Muammolarimni hal qilayotgan paytimda qancha duran mashg'ulotlar o'tkazib yordim men. O'shanda tog'ga kelib yana vazn tashlab bemalol endi sekin anaqa qilgan sparringga chaqirib qolishdi. Sparringda ham o'sha tepada o'zi o'sha payt kim edi o'sha kattalari shu qilib o'sha 2006, 2007, 2007, 2008gacha bo'lgan insonlar da orqaga ketish shu bilan boshlandi. O'shanda da sparring ketib keldim, sparringni qilishdi, lekin sparringni ham yutqizganim yo'q. Yutqizganim yo'q, lekin menimcha Rustamning kuchi qolmabdi deyishdi уже. Nima deymiz endi? Vaholanki shuncha talant, shuncha kuch, hamma narsa bor, endi buni kirib borish kerakda, bu narsaga sekin yig'ib yana borish kerak babra. Shunaqa bo'ldiki, shunaqa deyishdi, baraka topishsin, insonlar ham nima deyman endi. Qo'lligisida ekan ko'p narsa, qo'lligisida ekan shu insonlarni, Alloh o'zining ajrini bersin ularga. Muammolar deyapmiz, Rustam aka, muammolar o'sha davrda Rio Olimpiadasi sovrindorlariga oylik tayinlanib, sizga oylik tayinlanmay qolganimi o'sha muammomi? Ochib qarashingiz mumkin, ular xat bilan chiqishdi Olimpiya komitet. Mana hech kimga pul to'lanmagan. Ha, hech qaysi sportchiga oylik tayinlanmagan ekan. Mana bunaqa faqat boks tushayotgan sportchilarga to'langan deyilgan. Keyingi safar qanaqadir anaqaylar bo'lsa deyildi, oti nima edi? Qanaqadir tushunmovchiliklar bo'lsa, через sud orqali bizga murojaat qilinglar. Qog'ozlar bilan murojaat qilinglar, unaqa og'zaki. Agar bizda qanaqadir bu narsa bo'ladigan bo'lsa, keyingi safar nima deb, biz sizni sudga beramiz. Demak, o'shanda tushunishim mumkinki, faqat havaskor boksda qolganlarga u maosh berilgan, siz profga o'sha davrda o'tib ketganingiz uchun sizga o'sha pul berilmagan, shunaqa deb izoh berilgan, to'g'rimi? Shunaqa deb izoh berilganda, shunaqa izoh berilyapti-yu, nu professionalda o'sha payt urushib yurgan bolalar ham oylik olgan. Men u bolalarni bilaman, professionalda urushib yurib oylik olgan bolalarni ham bilaman deb. Просто endi hamma joydan meni siqishni boshlashdi o'zi. Nima qilaman bekitib o'tirib? Hozir olimpiada tugadi, masalan, qarab turing. Hozir ko'pchilik odam aytishi mumkin. Olimpiada tugadi-yu, mana yana chiqib yana intervyu beryapti. Kim o'zi bu? Oradan 8 yil vaqt o'tib ketdi. Qattan kelib qoldi bu o'zi deydi. Hozir yosh bolalar ko'p, uni hayotida meni ko'rmagan, bo'lsa bir o'sha paytda 11 yashar bo'lgan, 10 yashar bo'lgan, hozir 18 yashar. Bitta qanaqadir bloger chiqib gapirishi mumkin. Ya'ni o'zini anu bir yangi avlodlar yozadi-da, tushunyapsizmi? Ko'p-ko'p narsalar yozishadi, bor-ku. Baraka topishsin ham. Endi aytmoqchi bo'lganim, o'shanda shunaqa vaqtlar bo'ldiki, qanaqadir vaqt bemalol meni qaytarib, men bemalol yana musobaqalarga qo'yib ham urushtirisha olishardi. Baraka topkurlik. O'shandan keyin shunaqa bo'ldiki, ishda o'sha professionalda bo'ldi, boshqa narsalar, o'sha oilalari hammasi mayli. O'zbekistonga kelib yana boks tushaman dedim, yana havaskor boksga qaytib turib yana anaqa qilaman dedim, boshqa narsalar bo'ladi dedi. Nu yo'q, u yo'qga meni qo'yishmadi baribir ham, chunki oxirgi sparringim 2000 karantindan keyinmi, 2021mi? Bir oxirgi sparringim o'sha Jahon chempionatidan keyin yo'q, Jahon chempionatidan oldin 86 kilo vaznda deb anaqa qilishdi. Meni sparringga o'tkazdi. Qog'oz ko'tarib tushdi tepadan. Rustam To'laganov o'sha paytda 2016mi, 2017, 2018-yilda уже pechat qo'yilgan ekan havaskor boks turishmasin degan. Federatsiyadan pechat qo'yib qo'yishgan ekan уже. Havaskor boksga tushish mumkin emas. Baraka topkurlar. Qanaqa bu oyog'ini chopish qanaqa bo'ladi? O'sha paytda kim edi o'sha boshliqlar, o'shalar odamlar qilishdi-da shu ishlarni o'sha 2016, 2017, 2018 kim o'tirishgan biz o'zligi siqilishdi-da. O'sha paytlarda deylik siz qaysidir mansabdorni
Nima deydi, ko'ziga yomon ko'rib ko'rinib qolganmidingiz? Shunaqa bir. Yo'q, qarang. Chunki aytyapsiz-ku, uni sig'dirishmagansiz-da, qaytyapsiz-da, hali sig'dirishmayapti. Demak, ikkita gap bilan mana ishxonangiz bo'lsa, ishxonangizni direktoriga ikkita gap bilan siz yaxshi qilib olsa bo'ladi. Bo'lmas siz oddiy o'sha odamsiz mana, oddiy o'sha odamsiz. Lekin ikkita gap bilan sizni yomon qilib olsa ham bo'ladi. Ikkita gap bilan sizni ko'tarib turib, tepaga olib chiqib qo'ysa ham bo'ladi. O'sha paytda bilmayman, men aytishdi kimgadir ham balki yopmagandir, men balki kimgadir ham nimadir ham bo'lgandir. Rustam aka, qaysidir ma'noda o'sha paytdagi Rustam To'laganov, o'sha paytdagi professional bokschi nima bo'lgan taqdirda ham kurashishga harakat qilib ko'rmaganmisiz, boksda qolishga? Yurasa harakat qildim. Yurasa harakat qildim. Juda ham ko'p harakat qildim. Hech kim bilmaydi, men o'zimni o'tganim, o'zimni ertalab chiqib yuguraman. Qancha trenirovka, mashg'ulotlar qilaman. Juda ham harakat qildim. Qancha bir havaskor boksga o'tib turib yana ikkita olimpiada o'tib ketdi. Bu olimpiadaga ham bemalol borsa bo'lardi. Bu olimpiadaga ham bemalol borib, Tokioda ham rezultat berardim, medal berardim. Tokioda medal bo'lmadi-ku. Yo'da ham bemalol medal berardim. Bemalol medal berardim. Bunda qarab o'tirib, kulib o'tirdim. Men YouTube yurgan bo'lib, polfinalda yuribdi. Polfinalda yuribdi. Bemalol medal olsa bo'ladigan joy. Chiqib faqat ozgina tempni ko'tarish kerak bo'ldi. Ozgina terlash kerak bo'lardi. Bo'ldi, shu ozgina. Endi yoshimiz endi baribir kattalashyapti, tajriba bilan bemalol o'tib ketsa bo'lardi. Men Parijdagi olimpiada bu juda ham oddiy ko'zimga ko'rindi. Juda ham oddiy olimpiada bo'ldi. Oldingi qaraganda kuchliroq emas olimpiada. Ha, olimpiada borgan sari mavqeyni yo'qotib boryapti. Aynan boksdagi, Da, boks soqqasida qanaqa durman. Shunasan ko'rdimki, borni boricha gapiradigan bo'laman. Bilasizlar. Oldingidan juda osonlashib ketibdi olimpiada. Men hozir ko'ryapman, mana 92 kilo vazn, Bahodir desin, mana kimlar 75, 81. Oldingi qiyin anaqa yo'q-da. Ertaga men sportchi bilan tushaman. Yo'kida yaxshilab qarasangiz, men kuchli boksyor ekan raqibim. Yo'q. Raqibim deb bemalol. Raqobat yildan yilga pasayib ketadi. Xolos qilib boksda. O'shaning uchun bir ikkita bu insonlar kattaroq mashina qanaqa qilib turib, katta pul tikib tashlashyapti. Ya'ni kuchaytirish uchun. Raqobat juda ham Men ko'rdim, to'g'risi raqobat juda ham pasayib ketgan raqobat. Hozir juda ham ko'pchilik odam yozadi bu narsaga. Sen qattan bilasan. Bilasiz ko'p insonlar. Hammani eli tutib bo'lmaydi og'ziga. Juda ham ko'p insonlar sen qattan bilasan. Men hayotimni 23 yilini shu sportga bag'ishladim, nima bilmayman. Hozir ham mana trenerlik qilib ishlab turaman ukalarimizga. Endi aytmoqchi bo'lganim shunaqa. Qanaqadir mavqe emas, mavqe o'sha mavqe turibdi. Raqobat salib tutashgan. Ko'rgan bo'lsangiz kerak, Rustam aka, mana Parijdan keyin sportchilar O'zbekistonga qaytdi, taqdirlash marosimlari bo'ldi. Bitta sportchiga qanchadir milliard so'm pul ajratildi umumiy hisoblaganda, uyi, mashinasi, pul mukofotlari. Hozirgi taqdirlash bilan sizni davringizdagi taqdirlash qanaqa farqi bor? Siz juda ham katta mavzuni ko'taryapsiz hozir. Hozir men gapiradigan bo'lsam, ikkalamiz mashhur bo'lib ketamiz. Sizning davringizdagi taqdirlashda men bitta narsani bilaman. Adashmasam, Malibu avtomobili berilganda, o'sha paytda endi chiqqan. To'g'rimi? Yo'q, o'sha paytda yangi chiqqan emas, eskisi. Ha, o'sha paytda chiqqan. O'sha paytdagi yangi Malibu berilgan. Da, o'sha paytda. O'shani nazarda tutyapman o'zimni. Yana qanaqadir e'tibor bo'lganmi undan tashqari? Shu prezidentimiz qo'l qo'yib ketgani shu pulni olganmiz. Birinchi o'ringa 200 ming, ikkinchi o'ringa 100 ming, uchinchi o'ringa 75 ming. Undan boshqa hech balo bo'lmagan menga. 75 ming dollar berilgan. Bu ham berilganda. A u 75 ming nomiga nomi 75 ming. Qo'lingizga olganingizdan 75 ming bo'lmay qoladi. Kamayib keladi sizga. Yo'q, kamayib keladi emas. O'zi kamayib ketadi u. Jo'mna qotdi pul emas u. Ishonavering, mana men sizga javob beraman bu gapimga. 75 ming, 200 ming sag'alimda ko'zga ko'rinadi. Sag'al 200 ming, 100 ming ham emas. Da, men juda ko'p pul ko'rdim.
o'zimni hayot yashashimda yarnoqada emas anu Olimpiadadan keyin yo'q o'zi hayotimda men juda ko'p pul ko'rdim-da, shaxsiy hayotimda juda ko'p pul ko'rdim. Juda katta pul emas 100 ming dollar. Uzoq bitta uy olasiz, ikkita dona uy olishingiz mumkin. Hozir uylar tushgan narxi tushgan paytda. Hatto buna katta pul emas. O'sha paytda Riodan qaytib kelganingizdan keyin o'sha oldingi intervyungizdan keyin chiqib aytaman. Hamma sportchilarni o'zini viloyatidan hokimlari chaqirib, har xil sovg'alar berishgan, uylar berishgan. Sizda bunaqa bo'lmagan ekan. Yo'q, bizda bunaqa bo'lmagan. Toshkent shahrida bilmayman, nima bunaqa bo'lmaydi, bora. Viloyat o'tmaydi, viloyatga propiskani o'tkazib turib tushish kerakmi boks, bilmayman. O'zidan shuncha ukalarimiz o'sib kelyapti. Mana viloyatda o'sib keladigan bolalarda sizga ham narsani aytib beraman, qarang. Hokimlarni qarang. Maladesda bor ular. To'g'risida. Uyigacha ham borib, mashinalargacha olib kelib berib, pul ham yana o'tkazib berib, yana addan yana uy berib. Sizga yer berishgan-a, adashmasam shunda. Yer berishgan. Sergeli tumanidan yer berishgan va uni ham nima qanaqadir muammosi bor. Qaytarib olishgan. Qaytarib olishgan, keyin yana qaytarib berishgan. Qaytarib berishmagan. Ha, berishmagan. Yo'q, u borib men o'zim u odamga chiqib, bu insonlarga chiqib, bu insonlarga chiqib turib, oxiri keyin bir amallab olganman. Yugurtirib tashlashgan mani. O'zi boksdan o'zi chetlashtirishyapti o'zi tepadagi o'tirganlar. Bu yerda yana chetlashtirishyapti. Uning orasida otam o'tyaptilar. Hamma yo'g'idan udar berib tashlashyapti, bor-ku. Boshida yonimizda turgan akalardan hech kim yo'q. Rustam aka, shunaqa bir gapni eshitganmisiz? Rustam To'laganov boshqa bokschilarga qaraganda xarakteri sal boshqacharoq, og'irroq, sal dimoqdorroq, ozgina kibri bor. Shuning uchun ham uncha nima deydi, yuqoriga chiqa olmayapti degan ma'nodagi gaplarni eshitganmisiz? Yo'q. Eshitganmiz-da, men eshitganman. Bokschilardan emas, bokschilar hammasi biladi, shu meni kibrim yo'qligini. Bokschilar biladi bu kalarimiz. Ну, chetdan qaraganda. Juda ko'p murabbiylar ham biladi mani kibrim yo'qligini. Hammasi biladi, biladi. Просто noto'g'ri ko'pchilik odamga noto'g'ri yetkazib tashlashdi bular. Biz hozirgi jamoa, tarkib, murabbiylar haqida fikringiz qanday? Tarkib yaxshi, kuchli tarkib. Murabbiylar sostav o'zi yaxshi edi. Eski tarkib yaxshi edi demoqchimiz. Eski tarkib, eski tarkib yaxshi edi. Keyin Kubadan boshqa trenerlar olib kelishdi, bilmayman, nima ularni olib kelishdi o'zi. To'g'risi, men bilmayman, nima ularni olib kelishdi. O'sha paytda ham Kubadan kam joyi yo'q edi O'zbekistonda. Hozir kerak bo'lsa, ulardan ancha o'tib ham ketgan. O'tib ketib bo'lmadi o'zi. Hozir yana boks yana dunyo bo'yicha birinchi o'ringa chiqdi hozir. 2006-yilgi narsani rekordni urildi o'zi. 3ta tillani urildi. Qolgan kumush bronzalardan tashqari 2ta tilla bilan 3ta tilladan tashqari hozir 2ta 5ta tilla bo'ldimi shunda bizda hozir? Urib yuborildi-da. Boks so'zi nechta bo'ldi hozir? Rio'da 3ta, Tokio'da 1ta oltin, oxirgi Olimpiada 5ta oltin. Hozir mana 5ta oltin. Boks so'zidan, to'g'rimi? 7ta vaznda 5ta oltin. 5ta oltin. Urib yuborildi deyildi-da rekord. O'shani boks yana birinchi o'ringa chiqdi dunyo bo'yicha deyiladi. Ну, o'sha paytda birinchi o'ringa chiqqan paytimizda biz bilan hech qaysi Kubinski trener ishlamagan. Ima o'ylaymanki, hozir ham bularni Kubinski, bilmayman, endi tajriba olish uchun olib kelishdimi bu Kuban trenerlarini. Qacha o'zimizdan tajribamiz ancha-munchaga o'zimizga yetadi. O'ylaymanki-da. Chunki Kubani bolalardan bizani hech qanaqa kam joyimiz yo'q. Ko'p bo'lsa ko'p joyimiz bordirki, lekin kam joy yo'q. Lekin nima olib kelishdi va nima hozir olib yurishibdi ularni. Men tushunmadim, to'g'risi. Men o'ylaymanki, daje kerak emas. Men ham qolganda men uchirib yubordim uni ortiga. O'zingizni uyga, to'g'risi. Chunki u Bahodir Jalolov. Bitta anaqa Abdumalik, xolos. Lazbek Mullajonov. Ularni o'zini trener ishlaydi, Kubinsk trener ishlamaydi bular bilan. O'zini shaxsiy treneri bor-ku, individual ishlaydigan trener, o'zini trener ishlaydi. Masalan-da. Qolgan yana 2 ta medal bor, men bolalarni tanimayman. To'g'risi, men tanimayman u bolalarni. Ismini ham men bilmayman.
o'zim tanidigan bolalarim aytyapman sizlarga hozir. Ularni tanimayman qolganlarini bilmayman kim. Aytmoqchi bo'lganim bularning o'zini trener ishlaydi. Hozir tanib bilmayman. Hech qanaqasiga ehtiyoji yo'q. Yo'q. O'zbek boksida ularni trenerlariga umuman nol ehtiyoj yo'q. O'zimizda nechta trener bor? O'sha paytda sizning avlodingizni oltin avlod deyishadi, yo 2006-dagi avlod. Mana hozir ham yana bir oltin avlod, ikkinchi oltin avlod, ikkinchi avlod o'z samarasini berib kelmoqda, yaxshi natijalarga erishmoqda. Savolim sizningcha qaysi avlod kuchliroq edi? O'z navbatida o'sha paytdagi boks bilan hozirgi boksda ham farqini aytib o'tsangiz. Juda katta farqi bor. Yaxshi bo'lardi aytib o'tsangiz. Juda ham katta farq qiyotdi. Hozir 2006-dagi bilan 2024-dagi boks, 2016-dagi boks ko'proq agressiv boks edi. O'zimdan ham kelib chiqib aytishim mumkin. Men o'zim agressiv boks olib borardim. Ko'p bolli, ko'p urishardi. Ko'pani urishib turib olardi-da. Tushunasizmi? Chunki situatsiya o'sha paytdagi anaqa ham shunaqa bo'lgan. Situatsiyani fikrlash ham shunaqa bo'lgan i shunaqa boks tushmasangiz bizga medal berishmasdi. Ha. Tushundingiz-a? Qoidalar ham hammasi shunga shunaqa shunaqa joy bo'lganda. Hozir chiqib texnika ishlab qo'ysiz ham, ana tak azgina tekizib qo'ysiz ham anaqa yutdi qilishyapti. Endi yutishyapti-da, to'g'ri. O'sha paytda ham shunaqa boks qilsangiz yutdi bo'lgan, lekin qo'l ko'tarishmagan u payt. Men o'zimda 2011-yil, 2011-yil havaskorda kattalarga o'tgan bo'lsam, 2011, 2012, 2013, 14, 15, 15 5 yil menga medal berishmagan chet elda. Medal berishsa bo'lardi. Medal berishmagan. 2012-yil Osiyo o'yinlari chempionni birinchi musobaqaga boraman deb, Osiyo chempionatiga ketaman deb. Osiyo medalman deb, ha. Yoshim 20 yosh bo'laman. Daji hali 20 ga ham to'lmabman. 2 oydan keyin 19 yosh bo'laman. Yaxshi edimman deb. Rustam bo'tdi birinchi jangim. Men boksyor bilan uchrashgansan. Xo'p, lekin hech kim aytmayapti. Ana 1 yilmi? 1 yil oldin Osiyo o'yinlarida bu bola hammani urib tashlagan, yomon urgan bu bola. Masalan, Osiyo o'yinlari chempioni bu deyishmayapti. Chiqqanman deb anu bolani quylab yurunman deb, anu bolani. Yosh bolaman deyman. Endi bizda masalan Toshkentda endi ko'pchilik shunaqa tarbiya bergan, orqaga qochish yo'q deb bizda. Juda ham anu akalarimiz shunaqa tarbiya va yosh bolaman deb, anu rushgan, chanqoqman deb orqasidan quylab yurunman, quylab yurunman, quylab yurunman, quylab yurunman. Bir payt 12 10 ma yutayotgan ekanman. 3-chi raundda oxirgi 10 sekundida sudya bitta to'xtatyapti-da, sen deyapman, xatoni qo'ysam deyapti-da, tap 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 ochko yopdi, chevapti-da. 2 ochko unga qo'shilyapti-da. 12 12 bo'yapti-da. Jang ting tugayapti. Sudya boraman, men yutdimmi deyapman. Shuncha urdimmi uni deyapman. Shuncha urdimmi deyapman. Men yutdimmi deyapman. Yosh bo'laman deb. Shuncha yutdimmi deyapman. Rustam oxirgi 2 ochko unga qo'shilganiga 2 ochko unga o'tib ketdi deyapti. Oxirida o'tdi. Mana medalni berishmagan. E bizaga ham biz qancha qiynaldi. Biz hozir masalan, noto'g'ri tushunmaysiz, men o'sha paytni gapiryapman-da, o'sha boyga situatsiya so'raganingizga. O'sha payt bolaga medal berishmagan-da bizaga. O'sha yerda medal bersa bo'lardi, o'sha sudya to'xtatmasdan turib. Baholanki, o'sha sudya hozir ham ishlaydi. Men o'sha sudyani ko'pdan ko'raman men. So'raganmisiz, o'sha yerda? Yo'q, mumkin emas, so'rash ular bilan gaplashish mumkin emas. Mana bitta qolib ketadi-da, chiqib urib olsiz-da, 3 raundda. Osh 1 yil oldi, 1 yil emas, 7-9 oy oldimi, 8 oy oldimi? Osiyo o'yinlarida chempion bola kelyapti, siz uni quylab yurib urasiz. Oxirsida nima qilishyapti, sen nima qilsan? Hech balo qilmaganman. O'sha janglarim bor edi, qatta duram, hammasi bilmayman, yo'qib ketdi disklarim. Men endi ko'proq chet elda yuraman, boshqa narsa bo'laman. O'shanda ko'p disklarim yo'qib ketdi, hammasini videolari bor edi menda. Bilmayman, shunaqa qilib, o'sha paytda shunaqa sharoit shunaqa ediki, sharoit urushib qon bilan olishingiz kerak edi, yulib olishingiz kerak edi. Yulib o'tgan paytingizdan berishmasa endi musobaqada yutuvni endi 2014-yil boks tashlab ketib yubormoqchi bo'lganman. Chiqyapman, yutyapman. Bemalol yutyapman. Qozon o'sha
intervyuda ham gapirganman masalan. Yo'q. Berishmayapti-da, yutun qo'lingizni ko'tarishmayapti-da, men aytaman. Boks yig'ishtirib qo'ya qolinglar, vash O'zbekiston sostav nima kerak bor bu kuch bilan-da. U hozir u boks nima qilib olishdi. O'sha paytlarda adolatsizlik. Yo'q, juda qattiq, yo'q, o'zbek boksiga juda ham qattiq adolatsizlik. O'zbek boksiga, o'zbekni chiqadigan bola yulib olish kerak edi yutunni. Yulib. U ham bitta turib qochib turib, ikki turib qochib turib emas. Yo'q edi bu narsa. Bittik turib turib quchoq olib oldimi turish. Unaqaga bizga YouTube bermagan. Bermagan, yomon qiynalgan bola. Taqjiman ham qiynalganman. Bunaqa boksga bermaydi, uni qanaqa boksga beradi, yutib olmaysiz-ku. Yutuvni. To'g'risi-ku, hozirgi boksda masalan Salimdor o'tib qo'ysam, bizaniki ko'tarildi. Yo, Xudoga shukr shu kunga kelganimizga. Men noshukrlik qilmayapman. Oldini ham bordi, siz solishtirganingizga yetdim. Farqi. Hozirgi ko'proq texnikaroq bo'lib qoldi-da hozirgi boks. Ani oldingani urushlar anaqa bitta ikkita vesni ko'rib qolmasiz, atak ko'rmaysiz-da. Shu ko'proq shu ani texnika. Savollarim tugab boryapti Rustam aka. Rio 2016 olimpiadasi orqali nimalarni topdingiz va nimalarni yo'qotdingiz? Yo'q, topganimdan yo'qotganim ko'p. Endi bu moddiy masala bo'yicha. Lekin Xudoga shukr qilaman, ayolim, farzandim yonimda. Shularni topdim. Boshqa men ana bir boshqa hech bola topganimda. Qisqa muddatga bo'lsa ham shon-shuhrat, e'tibor. Yo'q, shon-shuhrat men oldindan qiziqmaganman shon-shuhratga. Faqat meni boshqacha tushuntirishgan hammaga. Baraka topqurlar. Meni yomon tushuntirishgan, lekin menda hech qanaqa ana bir o'zimdan ketish yoki kibrli anaqalar bo'lmagan. Yo'q. Qaytanga men juda ham ko'p insonlarni hurmat qilardim. Juda ham ko'p insonlarni hurmatini joyiga qo'yardim. Ularning gapi men uchun bir qonun edi. Yo'q. Shu yo'q, unaqa shu. Yo'q, hamma o'zini yo'lida ketdi. To'g'risi. Men Rio'dan keyin topganim bola-chaqam. Men ishlayman. Shunday qarab turaman. Shu. Sportga qaytish, yo'kida sport. Uji meni yoshmamanchi katta bo'lib qoldi uji. Uji men bir narsa ko'rayotganim yo'q. Bilamanki uji. Meni kak murabbiy qilib olishsa ham bilmayman. Murabbiy qilib olishsa ham katta gap demoqchimisiz? Murabbiy qilib olishsa ham katta gap-ku, lekin menimcha murabbiy qilib olishingiz ham mumkin, lekin katta murabbiy qilib manana qilishmaydi. Katta lavozimga men o'tkazishmaydi. Chunki shu umumiy tarix sababdi bunga. Yo, umumiy tarix ham emas, endi ko'p narsaga ko'z yumib ketursangiz yumilib ham ketaverasiz-da o'zingiz ham keyin vaqti keladi. Ko'p narsaga men ko'z yumolmayman-da. Rustam aka, hozir nima desam bo'ladi? Rasman sizda boksdagi faoliyatini tugatgan desak bo'ladimi shunda? Bilmayman, balki urushib qolarman. Yo, tugatgan deb hech qachon o'zimni hisoblamayman men. Qachondir qaytish haqida o'ylab ko'rganmisiz? Yo'q, qaytish emas, men hali ketmaganman-a. Qaytish, yana urushuraman, chiqib Amerikada oson, juda ham oson Amerikada. Juda ham oson, mazza qilib urushib, anaq qilib, bemalol yursangiz bo'ladi. Men faqat o'zim urushgimam kelyapti hozir. Shunaqa. Endi o'zimiz ham muxlislar bor, katori so'rashadi. Vaqti kelib urushib qolarman. Lekin urushgim kelyapti hozir. Shunaqa. Hozirgi formangizdan kelib chiqib, nima deydi, yana o'sha optimal formaga kirib olish uchun o'zingizni o'sha darajada irodasi bor deb hisoblaysizmi? Yo'q. Qotta vesmizmi bizni?
katta vesda kuch 28-29 dan keyin keladi. Yo, yo, o'ylamang, iroda mustahkam. Oldingidan ham darajani yani, qattiqroq mustahkam hozir. Oldingidan ham. Oldingi masalan bir 4 yil oldingidan ham mustahkamroq iroda hozir. Shunaqa. Endi vaqt kelsa qaytarmiz yana, yani ustun kelsa. Qanaqa qaytish endi? Ringga chiqish etmoqchiman. Qatak men qachon boksdan uzoqlashib keta olmayman. Uzoq ham keta olmayman o'zim ham, chunki bu kasallik. Hayotimni yarmidan ko'p zalda o'tib ketdi. Tog'da o'tib ketdi, yangi botdi. Yoshligim yangi botda o'tdi. Etmoqchi bo'lganim, baram chiqib keta olmaymiz-a deyman. Kecha ertalab ham zalda edim. Kech-kech qurin ham zalda edim. Hozir mana bilinglar, kech qurin yana zalga boramanmi yo'qmi? Mana shunday. Hayotimiz shunday. Baram zalimiz. Hayotda qanaqa odam doim g'alaba qozonadi. Endi anu bir xil boksyorlarga o'xshab o'tirib olib, boshqacha intervyu bera olmayman, deyman, to'g'ri tushuning. Xalqni boyitgandek og'ziga kelib tuta olmaysiz-u, baribir ham. Voy bokschur tomi ketib qopdi deyishi mumkin, yo'qidagi bitta intervyuni ham to'liq bera olmayman. Men xalqgacha ishlamanda, ko'pchilik boksyorlar to'g'risida. Xalqgacha ishlamanda, Rustamov bunaqa intervyu beradi, men bunaqa intervyu beradi, deydi, masalan, ko'p ishlamanman. Endi bilmayman men, o'zidan so'ranglar deyman-da, o'zi. Shunga baribir siz xalq ko'ryaptimi, harakat qilishingiz kerak, baribir chiroyli gapirish kerak. Shunaqa. Shunga hayotda yashash kerak chiroyli mazza qilib. Hammani ham gapiga kiritish kerak emas. Nima qilish kerak endi? Shu nima o'xshasa o'shani qilish kerak. Lekin ja unga otilib ketib, bunga otilib ketib, yoshligingizni ham boy berib qo'ymanglar. Shunaqa.